Mana akalar, mashinani maxluqi 40 tonnagacha bo'lgan mashinalarga вызов 5 sekundda, xudo xolasa, 50 ga chiqamiz mana. Mana ketdik. 1, 2, 3, 4, 5. Mana 5 sekundda 50 gacha chiqdik, akalar. Вызов kim necha sekundda 50 ga chiqqan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlar kutib qolamiz. 200 ta layk yig'sa, keyingi safar iloji bor